U yigit bir boy insonni qo'yini boqar ekan, kasb shu. Kelishilgan 5 dirham. 5 dirham evaziga qo'yini boqib berar ekan. Bir qancha muddat boqibdi. Qo'ylari soni ko'payibdi. Kunlar kelib haligi qo'yi egasi boy aytibdiki, tezda qo'ylarimni sot, pulni jamla. Man shaharga tushishim kerak, boshqa bir ish qilaman. Haligi podachi qo'ylarni sotib, yaxshi pulga sotib, egasiga topshiribdi. Mana shuncha qo'ydi, shunchaga sotdim, mana puli desa, haligi boy inson haligi to'plangan puldan bir bo'lagini mana bu senga, rahmat, baraka top, taqvoli yigit ekansan, halol kasbli inson ekansan, sani deb qo'ylarimga baraka kirib ketdi, yaxshi bir foyda qildim. Bu mendan senga evaz, man endi sen bilan ko'rishmayman deb bersa, haligi yigit aytibdiki, uzr, man sizni pulingizni ola olmayman debdi. Nega ola olmaysan desa, chunki siz bilan biz 5 dirhamga kelishganmiz. 5 dirhamni berdingiz haqqimni. Bundan ortig'i menga halol emas endi. Shunda birdam haligi boy inson